Balandligi 7 metr 25 30 navesimiz 150 million ga bitibdi. Bundan Qo'qon shamoli boshlansa, Qo'qon shamolida ko'rasizlar har yili sifatsiz tomlar uchib ketadi. Xudo xolisi bu akada bunaqa bo'lmasa ekan, hammasini kafolatini berishadi. 16-17 yillik tajriba bor ekan. Anjonda asakasidan ustakamiz Sirojiddin aka. Mana undan 50% arzonga tushadi. Bu 300 million bo'lsa, bu 150 millionga tushadi. Material usta haqqi hammasi ichida ketyapti akalar. Selkom aka, yaxshimisiz aka, tizimsiz. Şu akamız kuruluşta egesi ekanlar. Aka, nima deysiz bu tom haqida? Bu tomda ko'pchilikka tavsiya qilamiz. Aha. Ham arzon, ham sifatli. Tez. Tez bo'ladi. Aha. Yük ko'tarishga hamma yo'g'i javob beryapti mana hozir. Mana shu yopilgan ustida 14 tonna yük turibdi men. 14 tonna yük yukladim. Qor yog'masdan oldin turib. Assalomu alaykum. Bugun biz Andijonda asakasiga kelganmiz. Tom yopmoqchi bo'lgan akalarga ustunsiz 25 metr mana shu ko'rib turgan joylaring ustunsiz yopilgan. Mana bu tarafdagi model tom deyiladi. Bu bilan buni baquvvatligi tortishib qo'yaveradi. Narx borasida bu 300 millionga bitadigan bo'lsa, mana shu ko'rib turganlaring 7 metr balandlikka 25 ga 30 bo'lgan joy 150 millionga usta haqqi, materiali hamma narsasi ichida ketyapti. Kraskasi ham ketgan-a? Yo, alohidami? Ichida kraskalari bilan. Faqat tomni yopishi alohida. Mana shu tomga hozir qo'yilayotgan yuk, ya'ni shipri deylik, 14 tonna ekan. 1000 ta shifer ketyapti deyishdi. Har biri 14 kilodan 14 tonna yukni ko'tarib turibdi. Qor bosib qoladi. Ertamindan Qo'qon shamoli boshlansa, Qo'qon shamolida ko'rasizlar har yili sifatsiz tomlar uchib ketadi. Xudo xolisi bu akada bunaqa bo'lmasa ekan, hammasini kafolatini berishadi. 16-17 yillik tajriba bor ekan. Anjonda asakasidan ustakamiz Sirojiddin aka video davomida hammasini sizlarga aniq-tiniq ko'rsatib berganmiz. Akalar bir necha soniyani ayamasdan shu ustalarimiz xalqqa arzonroqchisin deb doim izlanishadi, qulayroq variantini qilishadi, sifatli chiqish uchun. Va bir odam nimagadir harakat qilish kerak-da, yo'lini qidirish kerak. Xuddi shunaqa akalar uchun bittadan like bosamiz. Tom quraman, qilaman deb yurganlarga sekin tashlab qo'yamiz. Farqi yo'q joyda, necha metr bo'lsa ham, uzunasini ham umuman qiziqi yo'q. Hammasini yo'q berishadi 30 metrgacha ustunsizligi. 30 metr eniga aytaylik, bunaqasiga 100 metr bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. 80 ming so'mdan 200 minggacha, 200 minggacha. Shu holatiga qarab ketaveradi. Agar uchburchak qilib yoptirsang, arzonlashib ketaverar ekan. Akalar, video davomida aniq ma'lumot bor. Yana eslatamiz, like esdan chiqmasin. Boshlaylik. Balandligi 7 metr 25 ga 30 navesimiz 150 millionga bitibdi. Akalar, bugun Andijonda asakasiga kelganmiz. Konteyner materialdan baquvvatligi o'ta baquvvat. Shamolga, qorga xudo xolisi garantiyasini berishadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sirojiddin aka, tuzimsiz, shu ustakamiz bo'lar. Bahrom aka, Bahrom. Shogirdlar. Bahrom aka. Brigadasizlar. Shogirdlarimiz. Sizlar qilinglar bu yerda, xudo xolisi. Xo'p, hozir kelishimga ketyaptilarki, ugolnikdan qilingandan ko'ra bu baquvvatroq chiqdi, deyapsiz-a? Sinovdan o'tdi. Sinovlari bor, videolari bor uni. Videolari bor. Gasini sinovini ham jivoy qilib berganmiz. Aha. Ya'ni har bir metriga 70-80 kilodan yuk berib sinab, o'rtasiga ip tortilgan, tashlamagan, keyin tepaga qo'yib bergan. Ha, egilish bo'lmagan. Egilish bo'lmagan. Tushunarli. Sinov berib, keyin qo'ygan. Egasiga ham yoqdi mana shusi. Quruvchilarga ham yoqdi, qurilish boshlig'iga ham yoqdi. Zo'r aka. Qaranglar, mana shuncha joy 150 millionga bu juda ham qulay narxga tushadi. Boshqa materialdan qilsalaring, ancha tushib ketadi. Beyda material usta haqqi hammasi 150 million ichida. Butun O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsatamizmi? O'zbekiston bo'yicha ishlaymiz. Qo'shni davlatlardan Qo'shni davlatga ham chiqish niyat bor chiqamiz. Bo'ldi, kattaroq obyekti bor ekanlar, telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Xo'p. Hozir tomgacha bo'lgan jarayon narxi bu. Shunaqa. Endi aka konteyner material deyapmiz, konteyner listdan qilinadi. Nechchilik o'shalar haqida bunday bir konteyner listi 1.8 bilan 2 ning o'rtasi bo'ladi. Aha. Konteynerni holatiga qarab, konteynerni holatiga qarab, moshnasini misol uchun ko'pda salbiy fikrlar ham bo'ladi-da. Ko'tarmaydi, turmaydi deb. Unaqalarga fikr, misol uchun ish boshlamoqchi bo'lganlar qo'yib, ikki tane qo'yib, sinab olib turib, yukini berib, keyin qilishlari mumkin. Tushunarli. Ishonmaganlarga-da. Baquvvatligi qanaqa deganlarga. Qanaqaligini bilish uchun. Sinovigacha qilib berasiz. Sinovigacha qilib beramiz. Tushunarli. Ma'qul bo'lsa keyin qilinadi. Hozir buni geometriyasi shunaqa tiniq, mukammal qilingan ekan akalar. O'rtadagi kamalagini vazifasini nimada deysiz aka?
Ortadagisi. Ko'rgan bo'lsanglar, tagida ko'pincha to'g'ri tortiladi. Aha. İçini arşini qilib arka qilganmiz. Aha. Sabab yukni yana ham mo'shinroq ko'tarish uchun. Arka to'g'ridan ko'ra kuchli ko'taradi. Ha. Hadi ilgili kemalar biroq mostik bo'ladi, mostik. Aha. Taglardan ham olishingiz mumkin, liniyalari o'ynab ketmagan. Har nechida bu? Birdami? 1.25 ta. Har 1.25 ga bittadan qo'ygansiz. Zo'r chiqibdi. Hozir uklon nech metr bo'lyapti? U bosh 360 uklon bu. 360 uklon. Zo'r hali keng katta joylarga unchaligida 360 metrligi sezilmas ekan. Sezilmaydi katta joy. Zo'r. Xo'p, aka, kraskasichi? Kraskasi qilingan. Kraskasini ham qilib beriladi. Keyin nariga uchlariga ham e'tibor bersangiz, bir xilda 1 metr uchini ko'targanmiz, sabab asosiy yuk uchiga borib tushadi-da. Aha. Bir-biriga yopishtirib qo'ysa, uje silabilashadi tomon. Bu narsalar ham hisobga olingan. Ha, u yog'ini ham ko'tarish kerak. U yog'ini ham ko'tarilgan. Zo'r, nechta obyekt qilgansiz aka? Hozirgisi. Esimda yo'q. 2007 yildan beri ishlaymiz. Voy voy. 9 sınıfta başlaganmiz-da. Zo'r aka, esimizda yo'q. 2007 da bo'lsa aka, 17 yil bo'ladimi tajriba? 15 yil atrofida. 16 yil, 17 yillik tajribangiz bor ekan. Zo'r. Mana akalar ustam o'sha eskisidan topdik deydi-ya. Haqiqiy tajribali usta ekanmiz. Svarshiklar ham garantiya o'zimizdan chiqqan shogirdlar. Betdan-betdan topmaganmiz. Haqiqiy o'zimiz o'rgatib, birga katta bo'lgansizlar. Ha. Bunaqa svarshiklardan 10 taga yaqin bor. Hammasi o'zimiz shogirdimiz. Tushunarli. O'zimiz ziyonlar shogirdlar. Demak, brigadadan muammo yo'q. Brigadadan muammo yo'q. Nechta obyekt bor? Svarshiklardan ham muammo yo'q. Ulgurasiz, sifatli ish qiladi. Tushunarli. Xo'p, aka, qarang. Surojiddin aka, misol uchun joyni ko'rsatyapti-da, qanaqa tom ketadi deyapti. Hozir ustunsiz 25 metrmi bu? Ustunsiz 25 metr. Aha. 25 ga 30 joy aka. Aytaylik 10 ga 15, 40 ga 50 joy bor. Uchburchak qilib yopib berdisa, narx o'zgaradi. Arzonlashadi. Ha, unda arzonlashadi. Bu bir skadlikni hisobiga material juda ko'p ketgan, shuning uchun narxi baland. Agar joy torlashib, udobniroq joy bo'lsa, arzon bo'ladi. Tushunarli. Masalan, narxlari 80 ming, 100 mingdan boshlab, uje 200 ming, 220 minggacha boradi. Joyga qarab. O'shani qarang aka, 80 ming, 100 minglik, 120 minglik tom ertaga shamolda uchib ketadi. Kommentariya o'qib turaman-da. Uchib ketadi-yu, qor yoqsa bosib qoladi-yu, duvuradi-da. Boshida sizga aytdim-ku, shunaqa ishonmaganlarga o'zi asosan qilib olish kerak narsani. Qo'yib, sinab olgandan keyin ko'rib turib, keyin qo'ydirish kerak. Tushunarli. Demak, agar sinovdan o'tmasa, u shu shamolda, qorda, asosan qorda, qorda bosib qolish mumkin. Shamolga yaxshi variant qilsa, ushaydi. Qo'qon shamoli bor-ku? Bor. Ularga ham turib beraveradi. Nasib bo'lsa turadi. 3 yil Qo'qonda ishlaganmiz. Kelgan aka, beshta zo'r javob bo'ldi. Ana Qo'qonda shamoliga qalay desam, 3 yil o'zim Qo'qonda ishini qilganman. 10 yil oldin qilgan joyimizga yoniga yana qilib berib keldik. Qo'qonda. O'shanda turibdi. Ko'rmoqchi bo'lganlarga ko'rsa ham bo'ladi. Ha, o'shani ham so'ramoqchi edim aka. Misol uchun aytaylik, voha taraflardan ham qilgansiz, Samarqanddan ham qilganmiz. U yoqdagilar bayga kelib, baydi misol uchun ko'zi bilan ko'rib ketgandan ko'ra o'zlarida qilgan ish shunaqa. Borib ko'rsa bo'ladi. Ha, adresini beraverasiz-a? Beraveramiz, albatta. Bo'ldi. Mana akalar, agar juda ishonmayotgan bo'lsalaring, aytaylik 120 ming kvadratidan qildirmoqchisizlar. Juda ishonmay Andijonga borgani uzoqli qilayotgan bo'lsa, misol uchun Samarqandda bo'lsalaring, telefon qilsalaring, sizlar tarafga qilingan 1 yilmi, 2 yilmi oldingi ishni ko'rsatishadi, aytishadi adresini, borib ko'rib olib, ishonch hosil qilib, keyin chaqirsalaring, bu aka ham ovora bo'lish yaxshi emas-da aka. Shunaqa. Borsangiz u bo'lib turib, qaytib borgandan ko'ra bir martada ko'ringlar, yoqdimi, zo'r. Ba'zi egasi aytadi, zo'r turibdi mana, qilib bergan. O'shandan beri xizmat qilyapti desa, bemalol keyin qo'rqmay chaqiraverasiz, ustaga ham borib, bitta eshitib kelaverasiz, xudo xohlasa. Nasib bo'lsa. Materiallar hammasi o'zingizdan ketadi. Material hammasi o'zimizda. Tushunarli akalar. Hozir bu yerda stejkasi qilinyapti ekan, beton va katta haliga angar bo'lar ekanda, shunaqa. Yuk tushirilib olinadigan joy bo'ladi-da. Ha, suralar kerak degan. Ha, tepasiga ham qalinligi 1-2lik list yopilyapti. Hozir o'zi 14 tonna yuki bor tepasida. Hali qolmasdan turib 14 tonna yuki chiqyapti. Yo'q, qoyat.
Maşinaga hazır tam yapılıp oluyor ki de. 14 tonla yüktürürken tamı da. Karsız şimdi. O taşeme gene az bir şey. Şimdi ip tutarsak üşende turu bir adamı. Tartıp teşhir alışı mümkün. Vay. Yapıyor. Ben herke de. Hakiki. Tefalatlı üstü kelamızdan bıra. Andijonda Asakasidamiz, Sirojiddin akamiz. O'zingiz qayerliksiz aka? Biz shu Asakalikmiz. O'zingiz ham Asakadamiz. Zo'r. Agar ishimiz yaxshi bo'lmaganda Asakada ishlamasdik-da. Yo'limizda bu o'tirgan joy. Uyoningizdan chaqiryapti ko'tarimiz. Zo'r. Andijon Asakadasi hammani xayoliga mashina zavod keladi. Xuddi shu devoni klasteri mana shu joyga ana shu tom deb yopyapmiz akalar. Qaranglar. Tamami. Oldin buni model degan tom yopilgan. U 400 millionga tushganmidimi? 400 million oshiqqa tushgan ekan. Mana bu o'zimizniki 150 millionga tushyapti. Undan kattaroq ham shekilli bu. Baquvvatligi bo'yicha tortishib bo'ladi. Akalar ko'rib turgan naveslaring oldin qilingan, hozir mana bunaqasiga o'tishibdi. 50% ga bu arzonroq deyshyapti, mustahkamligi bir xil. Assalomu alaykum, Said Kamol aka, yaxshimisiz aka, tizimsiz? Şu akamız kuruluşta egesi ekanlar. Aka nima deysiz bu tom haqida? Bu tomda ko'pchilikka tavsiya qilamiz. Aha. Ham arzon, ham sifatli. Tez. Tez bo'ladi. Aha. Yük ko'tarishga hamma yo'g'i javob beryapti mana hozir. Mana shu yopilgan ustida 14 tonna yük turibdi men. 14 tonna yük yukladim. Qor yog'masdan oldin turibdi. Mana shu tomida hozir 14 tonna bor. Zo'r. Mingta tunaka shipir yopganmiz. Qancha? Minta. Minta. Mana qasiga 50ta, buna qasiga 20ta. Minta bo'ladimi? Aha. Har bittasi 14 kilodan. Vay, 14 tonna chiqadi. Xo'p, akalar, qilaymi, qilmaymi, qanaqa bo'larkin deb yurganlarga qo'rqmay qilsa bo'lar ekan. Ustaka, Sirojiddin aka, siz bunga javob berasiz, xudo xolasa. Javob beramiz. Bo'ldi. Akalar, mana qurilish egasi ham fikrlarini eshityapsizlar. Zo'r, haqiqatan bu mana undan 50% arzonga tushadi. Bu 300 million bo'lsa, bu 150 millionga tushadi. Material usta haqqi hammasi ichida ketyapti akalar. Sizlar ustadagi shu tok bilan abet-mabetni ko'tarib tursang bo'ldi, qolgan shunday o'zlari olib kelib bitirib ketishadi. Necha kunda bitdi mana shu joy? Bir oyda. Bir oyda? Bir oyda bitdi, mana orqa devorimiz cho'zilgani uchun, bo'lmasa undan yetta bo'ladi. Ha. Shunday. Ha. Hozir qishdi kuni kun kaldi, sovuq. Bundan 20 kunda bitirib qo'yarkansiz. Tez bo'ladi. Zo'r. Akalar, sog' bo'lasizlar. Qidirib yurganlarga sekin podilsa qilib jo'natib qo'yarasizlar. Ishlari oson, tez, arzon, sifatli, qulay bitish uchun.